madaniyatsiz madaniyatlilarni na'zida bu zamonaviylik deb o'ylaydi bitta basseynda erkaku ayol cho'milaveradi buni o'zlaricha zamonaviylik deb o'ylaydi yo sport zallarda kirsangiz sportzalga qanaqa qilib kiyinib kiradi erkak ayol bilasizlar bu o'zlaricha ha man zalga ketdim bu zalemas maqsad o'zi kirib ikkita tosh ko'tarib o'tiradilar u kiradi bu kiradi unga anqayadi bunga anqayadi De, ayol, kirib, sa saunada, basinde, yag, bu ham harom bo'ladi agar erkak ayol bitta joyga kirib saunada и basseynda yo sportzal alohida bo'lishi kerak bu olloh vala taqrobbu zino degan oyatga tushadi mana shu zinoni yaqiniga borma dedimi zinoga elitib boruvchi ishlar ham shunga olib boradi bitta baseynda cho'milish nimaga olib boradi точно zinoga olib boradi u iploslar ham atoin shunaqa joylarga kiradi o'sha fohishalar chunki biz sotadigan usti oshimizni paqirimizni cho'michimizni reklama qilganda bu iploslar badanini reklama qiladi shuning uchun tinmay qomati bilan ovora bu surpa xaltalar badaniga sarflab tashlaydi sabab badani do'kani bo'lganligi uchun tinmay sarflaydi sarflamay o'l qiyomatda shunaqangi fohisha avvalo tavba nasib qilsin betavba o'lib ketsa bu ifloslarni do'zaxda kuydirilganda bulardan chiqqan sassiq hidga do'zax ahli aytarkanki biz bulardan chiqayotgan hidga chidalmayapmiz ey xudo bularni bizni azoblanayotgan joyimizdan yo'qotib ber derkan shu darajada bir chirib ketgan bir xudoni nazdiga chiriganlarda bular chirigan odamlar hisoblanadi keyin shunaqangi buzuq ayollar bizni bu gruppalarimizda yani, ham borda instagramda ko'proq primoy qilamiz shunaqangi buzuq ayollar ham bor lekin xursand bo'lamiz shu gruppaga a'zo bo'lib eshitadi ki og'irroq botsin deb turib qattiqroq va dinimizdagi ochiq gaplarni gapiramizki shu endi bizdan kichik ham yurt ma'noda ularni singilham deb bo'lmaydiyu bir ham yurtimiz ma'noda achinamiz shu fohishalar do'zaxqa tushib o'sha kuyib yonmasin shu qaytsin shu yo'lidan degan ma'noda biz